Tibbiyot mavzusini davom ettiramiz. Mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimi va tibbiy muassasalarning moddiy texnik bazasini takomillashtirishga bo'lgan e'tibor natijasida zamonaviy davolash muassasalari qad rostlamoqda. Umuman, so'nggi yillarda joylarda bunyod etilayotgan yangi obyektlar hudud infratuzilmasini takomillashtirishdan tortib uning ko'rkam qiyofasiga sabab bo'lmoqda. Yangi yilning ilk kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasida ham bir qator yangi obyektlar foydalanishga topshirildi. Mamlakatimiz rahbari tomonidan Orol bo'yi aholisining salomatligini muhofaza qilishga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Nukus tumani tibbiyot markazi yangi binosining foydalanishga topshirilishi buning yana bir yaqqol misoli bo'la oladi. Garchi tuman Qoraqalpog'istonning Qo'q markazida joylashgan bo'lsa ham, aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati talab darajasidan ancha orqada edi. Markazning yangi binosini qurish uchun 2 gektar yer maydoni ajratilib, obyekt qurilishi 13 milliard so'm mablag' sarflandi. Natijada bu yangi markazda patologiya, terapiya, shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish, yuqumli kasalliklar va bolalar bo'limlari faoliyatini boshladi. 3 qavatli maratimiz 4 blokdan ibarat bo'lib, bu yerda har bir bo'limga ajratilgan bloklarda тиесілі қолайлықлар жаратылды, хам санпин талапларына жауап береді ғындай қылып істелінді. Ұлыма емлеухам әміратымыз 130 орылыққа мөлшеленген болып, бүйерде 40 орылық туу хам хамледалар патологиясы бөлімлерінің комплексі салынды. Қасында көптармақлы поликлиникаям жайғастырылып, хамесі бір жерде жайғасқа бұл біздердің халқымызға деген жеңілдіктер хам қолайлықлар жаратылды. Таза әміратымызға толық тиесілі инвентарьлармен тәмеленді. Гөне әміратымызда біздер лаборатория бөлімі екі ханадан әбарат еді. Ал бұл таза әміратымызға көшіп келген кезде біздердің лабораториямызға 6 бөлме ажыратылды. Бұл әр 6 бөлмеде, әр анализдерді бөлек-бөлек анализдерді көру ұмканиятына иеміз. Біздер бұл жерде саламатлық үш жойбарынан алынған біздерге медициналық аппаратлармен тәмінленген. Нүкіл шахрыда яна бір мұхым объект халқымызге қызмат қыла бошлады. Такетланғаны дек, дәулетіміз рахбарының 2017 ел 19 майдаге Милләтлер ара мұнасабатлар ба хорыджи мамлекатлар білан дуслик алоқаларыны яна да такомиллаштырыш чора тадбірлары тоғрысыдаге фармоны Милли мадани марказлар фаолиятыны давр рухыға монан ташкел етіш. Хорыджи мамлекатлар білан мадани марифи алоқаларыны кенгайтырыш борасыда яңгі истықболлар ochib berdi. Turli millat vakillari bir oila bo'lib yashab kelayotgan Orol bo'yida do'stlik uyining foydalanishga topshirilishi buning amaldagi ifodasi bo'ldi. Shu kunga dein ular har qaysi har yerda birovlarning o'tiradigan o'rinlarida yo'q edi. Mana hozir hurmatli prezidentimizning mana arnavli shularga mana farmonlarini tekrarlanib, hozir mana Qoraqalpog'iston Respublikasida da do'stlik uyi ochilib atir. Bu do'stlik uyinda 5 milli orayların bir gelip de memleketliğimiz komersiyal şirkümlerde bu yerde jaygastırgan. Bunun için yine bir mertebe sol başlılarımızga ülken rahmetler aytamız. Avval bo'sh turgan binoda 3 milliard so'mlik rekonstruksiya ishlari olib borildi va zarur jihozlar bilan ta'minlandi. Bu yerda 5 ta milliy madaniy markazlar, shuningdek ijtimoiy ahamiyatga ega nodavlat notijorat tashkilotlari faoliyat olib boradi. Qoraqalpog'iston Respublikasini o'zimning go'bi qonim daman yer deb bilyarim. Hevabilar shu yerda tug'ildik, o'ynadik, o'sdik, shodiyam bo'lib Kemala keldik. Men bu ülkede yashayanim qatiy shodiyam tevabi shu yerda go'bi qonimiz daman yer shu yerning chorog'ini yib erkani o'sdik. Hozirgi vaqtda inhabilar Qoraqalpoq, o'zbek, qozoq millatlari bilan bile do'stona munosabatda yashayamiz. Tadbir ishtirokchilari milliy madaniy markazlar tomonidan tashkil etilgan ko'rgazma hamda do'stlik uyida yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi.